Vahbe Zuhayli o'zlarini At-Tafsirul Munir kitoblarida ushbu oyatni tafsirida shunday deydilar. Alloh taolo modomiki kofirlar sizlar bilan urush qilmasalar va yurtingizdan chiqazib yubormasalar, yaxshilish qilishingiz va yaxshi muomalada bo'lishingizdan qaytarmaydi. Bu qanday bo'lishi mumkin? Tasavvur qiling, sizni qo'shningiz ahli kitob, g'ayridin, nasoro, yahud yo boshqa bir toifa. Siz, sizga ziyon qilmayaptimi? Siz qo'shnichilik yaxshiligingizni qilib qo'yavering. Bu bizning millatimizda bor narsa. Biz juda ko'p millatli yurtda yashaymiz. Aka-uka bo'lib ketganmiz. Uni tili boshqa bo'lsa ham, bizni tilimizda gapiradi. To'y marosimlarimizga bir-birimizga yordam beramiz. U bizni marosimlarimizga chiqadi va bizni shariatimizga muvofiq bo'lsa, biz uning marosimiga chiqishimiz mumkin, ixtiyor bizda. Lekin insoniylik jihatdan kasal bo'lib qolsa yordam qilamiz. Ko'ngil so'rab chiqamiz. Boshiga musibat tushsa, qo'shni sifatida biz yordam qilamiz. Nima uchun? U g'ayridin-ku. Bizning xudoni xudo deb tan olmasa, bizni dinimizni din deb tan olmasa, u g'ayridin-ku. Lekin Alloh o'zi buyuryapti, insoniylik jihatdan modomiki senga qo'l ko'tarmadimi? Modomiki seni yurtingdan chiqarmadimi? Hidoyat mendan. Sen musulmon sifatida unga yaxshilik qil. Men bundan qaytarmayman, deyapti. Yoki bo'lmasa o'z uyingizga chaqiring mehmon qilib. Qanaqa millat bo'lishidan qat'iy nazar. Buni taxtida nima yotibdizlar? Musulmonlik odob axloqlarini ko'rgan g'ayridin islomga kirishi mumkin. Siz biz qo'limizni, ko'ksimizni ochib keling birodar, keling do'stim deb agar biz yaxshi muomala qilsak, dasturxonimizga yaxshi narsalarni qo'yib, ko'nglini ko'tarsak, bilingki u ta'sirlanadi. Buni dini boshqa, meni dinim boshqa. Lekin musulmon sifatida meni qabul qildi. Sekinlik bilan muloyimlik va sekinlik bilan din o'rganish va sekinlik bilan islomga kirishga bois bo'lamiz. Ana shu ma'noda aytilgan bu oyat deydilar. Ularga berilgan va'daga vafo qilish. Va'da qildingiz. O naraqa borib yetmang. Ha bu boshqa millatku, boshqa dinku. Va'da bersam berimman dedi, buzmang. Dinimizda va'dasini buzgan inson munofiq deyiladi. Hatto ahli kitobga, g'ayridin insonga berilgan va'dani ham ustidan chiqishlikka bizning dinimiz buyuradi. Ahdga vafo qilishga, amonat berilgan bo'lsa amonatga xiyonat qilmaslikka bizning dinimiz buyuradi. Yana aytaman, nima uchun? U bizning yo'limizda emas-ku. Bizning shariatimiz asosida yashamaydi-ku. Nima uchun biz uni ustidan bizning shariatimiz asosida muomala qilishimiz kerak desa, bizning dinimiz ana shunaqa samohat din. Hamma bilan chiroyli muomala qilib, bir dasturxonda o'tira oladigan din. Urushmasdan, janjal qilmasdan haqiqiy ibodat qilib yasha oladigan din bo'lganligi uchun bugun g'arbning qanchadan qancha insonlari islomga bizni xulqimiz evaziga kirib ketyapti. Bu oyatdan maqsad shu.